Bu videoni top 1% odam ko'ra oladi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Fenix. Xush kelibsiz mening videoyimga. Do'stlar, bugungi videoda yana Free Fire yangiliklari haqida gaplashamiz. Xabaringiz bor, bugun 21 avgust kuni jekpotga mana shunday animatsiya qo'shildi va jekpotga Qonli oy eventidagi skinlar qo'shildi. Qonli oy eventidagi keladigan skinlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Bu skinlarni chiqish sanalari 23 avgust, ya'ni 2 kundan keyin jekpotlarga qo'shiladi. Do'stlar, agarda video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib obuna bo'lib qo'ying. 50 taga juda ham oz qoldi. 50 ta bo'lganimizdan keyin stream qilib, streamda sizlar bilan birga mazza qilib o'ynaymiz. Hammaga xayr.